Olish kerak. Doston, bitta yangilikda, uka, Samarqandda qilmoqchi bo'lsa, manguni urushasanmi? Главный бой da qo'yamiz. Soqqa bersangiz uchaveradi. Kirib Manga chiqdimi? Nimaga bonus bermadi o'sha, hech kim bilmaydimi? Hamma sanga, man lekin sanga, man to'g'risini aytaymi sanga? Yo'q. O'sha kuni Men birinchi o'zida man o'yladim. Men o'yladim, birinchi hozir bonuslarni Yo, olsam. qara, yana eng qiziq joyi ikkita бой вечера edi. Ha, ikkitamidi? Man qara, bitta Furqat Furqat edi. aka ham yaxshi urishdi. Yo, Furqat aka ham Yaxshi urishdi. bo'yi yaxshi. Men o'yladim. Короче, Suhrob aka yo Suhrob akaga, yo Furqat akaga deb o'ylab turgandim, keyin qarasam, Furqat akaga berdi. Ikkita berish kerak edi-yu. Bitta nokaut вечера dedi, ikkita бой вечера ga beraman dedi. 1,5 mingdan 3000, 2000 nokautga dedi. 1,5, 5000 bonus qo'yilganda, qara, 5000 dollar qo'yilgan, 2000 dollar nokautga, 1,5 mingdan ikkita бой вечера qilib nima tanlab olamiz. Xo'p, o'sha соперник ka beradi taxir бой вечера, jon aka. Bittani бразилец 1,5 ming oladi, Furqat aka 1,5 ming oladi. Ikkita, to'rtta odamga deyilgani yo'q u yerda. Ha, ikkovi ham olami бой вечера da? Va бой вечера da ikki kishi oladi-da, aka. Yutganlarga berayotgani yo'qmi? Ha. Man bilmayman o'sha Yo'q, narsani. Бой вечера ikki kishiga beriladi, akalar. Man bor.